o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi huzuridagi iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi har oyda mamlakat bo'ylab iqtisodiyotning turli sohalarini ifodalovchi ming nafar tadbirkor o'rtasida so'rov o'tkazadi so'rov natijalariga ko'ra 2022 yil dekabr oyida ishbilarmonlik muhitining yig'ma ko'rsatkichi 4 punktga oshdi bu mamlakatdagi ishbilarmonlik muhitining holatini ijobiy deb baholashga asos bo'la oladi odatda tadbirkorlar mamlakatdagi ishbilarmonlik muhitini kuzatib keyingi faoliyatini prognoz qiladi shuning uchun iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi ekspertlari har oyda tadbirkorlar o'rtasida so'rovnoma o'tkazadi va ularning xohish istaklari takliflari keyingi ish faoliyatidagi samaradorlikni tahlil etishadi xo'sh ikki ming yigirma ikkinchi yilning dekabr oyida mamlakatdagi ishbilarmonlik muhitining real holatini iqtisodchilar qanday baholashdi qaysi sohalarda o'sish kuzatildi ikki ming yigirma ikkinchi yil dekabr oyida ishbilarmonlik muhitining yig'ma ko'rsatkichi to'rt punktga oshgan bo'lib ya'ni ellik yetti punktni tashkil etdi bunda qurilish va sanoat tarmoqlaridagi ko'rsatkichlar dinamikasi sezilarlicha ta'sir ko'rsatdi shu bilan birga qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish sohasida ham yaxshilanishlar kuzatilgan mazkur ko'rsatkichlar mamlakatdagi ishbilarmonlik muhitini holatini ijobiy deb baholaydi so'nggi uch oy ichida biznes rivojlantirish istiqbollarini kutish ko'rsatkichi oltmish yetti ball bilan yuqori daraja qolayotganligini va qishloq xo'jaligida sohasida sakson ball qurilish sohasida sakson bir ball yuqori optimizm bilan tasdiqlanganini kuzatishimiz mumkin so'rovnomada ishtirok etgan respondentlarning 43% o'z biznesining hozirgi holatini yaxshi deb baholagan korxonalarning 20% ishchilar sonini ko'paytirdi tadbirkorlarning 40% tovarlar va xizmatlarga talabning oshishini qayd etdi keyingi 3 oy ichida biznesning umumiy holati yaxshilanishini kutayotgan tadbirkorlarning ulushi 75% ni tashkil etdi 64% tovar va xizmatlarga talabning yanada oshishini kutmoqda 64% xodimlar sonini ko'paytirishni rejalashtirmoqda biznes yuritishdagi turli to'siqlarni kamayishi ham ko'rsatkichlarni yaxshilash omili bo'lishi mumkin masalan hech qanday to'siqlar yo'qligini qayd etgan respondentlarning ulushi ikki foizga oshdi biznes yuritish qulayligini ta'kidlagan tadbirkorlarning eng katta ulushi xizmat ko'rsatkish sohasida yetti foizga oshgani kuzatiladi umuman olganda respublikada tadbirkorlar yer uchastkalariga kirish va soliq ma'muriyatchiligi haqida kamroq tashvishlana boshladilar sanoat sohasida soliq ma'muriyati bilan bog'liq muammolar sezilarli darajada kamaydi iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi so'rovi shuni ko'rsatadiki tadbirkorlar mamlakatdagi ishbilarmonlik muhitini ijobiy baholashmoqda hisob kitoblarga ko'ra dekabr oyida qurilish va sanoat tarmoqlarida sezilarli o'sish qayd etilgan qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish sohasida ham yaxshilanishlar kuzatildi umuman olganda mavjud vaziyat ko'rsatkichlari va taxminlar o'rtasidagi bog'liqlik iqtisodiy rivojlanishdagi ijobiy tendensiya keyingi 3 oy ichida davom etishini anglatadi